bir o'zbekistonlik bu qanday kulfatlar yaratishini anglab, tushunib, his qilib turibdi. AES bu siyosiy xatar, davlat mustaqilligini so'roq ostida qoldiradi. AES bu iqtisodiy xatar, AES bu ijtimoiy xatar, AES bu ekologik xatar. Yolg'on gapiriladigan makonda hukumat xalqqa hisobdor bo'lmagan yurtda AES qurilmasligi kerak. Qaysi aql dunyoni yadroviy shantaj bilan qo'rqitayotganlarga, o'zlari qurgan ikkita AESni bosib olganlarga AES qurilishini ishonib topshirishi mumkin. Bugun bor, ertaga yo'q. Qanaqadir Sultonovlar, qanaqadir Mirza Mahmudovlar, qanaqadir Ahmed Hajjayevlar AES qurib tajriba o'tkazishmoqchi bo'lishsa, marhamat, buning uchun O'zbekistondan boshqa makon tanlansin. Men rozi emasman, rozi bo'lmayman. Bizning O'zbekistondan boshqa zaxira vatanimiz yo'q, deb yozdi iqtisodchi, jamoatchilik faoli Otabek Bakirov.